Olib kelib qo'yganmiz. Bular солярка ga ishlaydigan ham kam расход bo'ladi, akalar, nasoslarimiz. Xo'p, akalar, buni birma-bir tushuntirib o'tib ketaman. Narxlari hamda suv chiqarish holatlarini, qanaqa holatlarga chiqarib berish uchun. Xo'p, akalar, bu eng katta varianti солярка li nasos, 150 talik motor, akalar. Xo'p, akalar, motorga kelib turgan bo'lsak, 13 talik ot kuchi bo'ladi. Garantiyasi bor, 6 oy va 170 200 kubagacha suv tashlab beradi. Narxi kelib turgan bo'lsa, atigi 700 dollar chiqadi. Xo'p, bundan tashqari Sumek firmamizga tegishli mana shuni 100 talik солярка nasosimiz bor. Akalar, bu ham 13 talik motor bo'ladi, akalar. Ot kuchi hamda 150 kubagacha suv tashlab beradi, akalar. Narxi kelib turgan bo'lsa, atigi 400 dollar xolos, akalar. Xo'p, bundan jicha kichkinaroq varianti, klassik firmasi jicha kichkinaroq varianti, ukasi bo'lgan 100 talik klassik motor, akalar. Xo'p, garantiyasi bor, 6 oy, dizel motor. Xo'p, расход ga kelib turgan bo'lsa, 1 litrgacha ichadi. Narxiga kelib turgan bo'lsa, atiga 420 dollar qilib beramiz. Xo'p, bemalol murojaat qila olasizlar. 12 viloyatga доставка xizmatimiz bor. Manzilimiz Qo'qon, Yangi bozor. Videomiz yoqqan bo'lsa, layk tugmasini bosib qo'yish esdan chiqmasin. Pastda nomerni qoldiraman. Bemalol murojaat qila olasizlar, akalar.